Meduza modellarimizga bomba chegirmalar qilib yubordik. Bu modelimiz 2025-yilda eng oldi savdosida bo'lgan modellarimizdan bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin, ushbu modelimiz 230 ga 430 razmerda bo'ladi, razmeri. Сиденья lari 22 плотность pampers prujinada, xohla моющий materiallarda, бархатный materiallarda, xohlasangiz teddy materiallarda bor. Сиденья larga kelsak, 22 плотность pampers prujinadan qilingan bo'ladi. Bu degani bemalol mandaqa 100 kilodan og'ir odam ustida sakrasa ham hech narsa bo'lmaydi. Endi sakra olmayman doimgidek, sababi oyog'im yirtilib ketgan. Shuning uchun syomkalarni o'tirib olyapman. To'g'ri tushunasizlar, aytib yurmaysizlar. Va 95 sm 275 santimetrlik xontaxta qilib foydalansa bo'ladigan stollar ham bo'ladi. Undan tashqari ko'rishlaring mumkin, 55 santimetrga 80 santimetrlik 3 ta taburetkasi ham bo'ladi. Endi bu mebelimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini bomba chegirma qilib yuborganmiz. O'tgan yil 2025 yilda 6 million 800 ming, 7 million, boshida 700 dollar sotgan ushbu mebellarimizni hozirgi kunda siz atiga 6 million 600 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatda доставка miz bor. Joyiga qarab kelishgan holatda доставка larimiz pulli bo'ladi.